Assalomu alaykum aka. Hurmatli aka-ukalar, xudo xolasa mana biz Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga olib kelib o'rnatgan darvozamizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa darvozamiz 2 arkali, lislari 2 lik bo'ldi. Xo'p, razmerlari eniga 3,5, bo'yiga 380 holatda o'rnagan. Tag qismiga avtomobilning kirib chiqadigan joyiga shivler qo'yib berganmiz. Kraskalarini mashina kraska sepib berganmiz, xudo xolasa. Hop, bu darvozamiz 1 kvadrat metri 900 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Samoglari ham o'sha yaxshi sitemol zamok qo'yib berganmiz. Ochilib yopilishlari ideal. Orqa holati ham xudo xohlasa tekis bo'ldi. 50 sm joyini ochilmaydigan joy qildik. Lazerning stanokda chiroyli gullarda o'ydirib chiqarib berdik. Aka-ukalar, kimga shunaqa sifatli darvozalar xizmati kerak bo'lsa, ekranga telefon nomeri yozib qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalar. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovka xizmatimiz ichida. Agar mehnatimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar aka-ukalar. Darvozamiz ideal bo'lib o'rnadi joyiga. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.